Assalomu alaykum, mana do'stlar, o'zimizni eski mahalliy sortlarni holati. Mana, xudo xohlasa, zo'r ushagan do'stlar. А так 95% ga zo'r ushagan. O'zini holatida turibdi, mana. Do'stlar, mana holati. Qaranglar, silkitsam ham to'kilmayapti. Mana g'o'ra, mana do'stlar, qaranglar. Hisobda hammasi ushagan. Endi o'zini holatida ushlagani holati do'stlar, bir hafta 10 kunda buni g'o'ralar ko'rinadi do'stlar. Mana holati. O'ringlarni do'stlar, mana hammasi meva. Xudo xohlasa. Videoga bitta like bosib, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar do'stlar. Xudo xohlasa, buni topish kunicha mevalarni обзор qilib o'tamiz do'stlar. Sizlardan o'rik qanaqa holatda? Kommentariyada o'z fikrlarini qoldirib o'tasizlar. Mana sovuqdan keyin mana do'stlar, xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Sog' bo'lasizlar.